Iymonim bequvvat, nafsga berilib, namozga beparvo erinib o'qib, taqvomas zinoda tinmay yugurib, oldingga borganimda kechirasanmi? So'zlarim odamlarni haqqa chorlamas. Befoyda, bema'no, isyonkor so'zlar gapira gapira pushaymon yemas. Kechir deganimda kechirasanmi? Huzur halovat yo'q yurish turishda, axir qalbim qora, iymondan yiroq. Qaygacha borarman men bu yurishda? Oldinga borganda kechirasanmi?